Har kuni dunyo bo'ylab 137 nafar ayol o'zining erkak yaqini yoki qarindosh tomonidan o'ldiriladi. Birlashgan Millatlar tashkilotiga ko'ra, ayollar aksar hollarda o'z uylarida qotillik qurboniga aylanishadi. 2017 yilda o'ldirilgan 87 ming ayolning yarmidan ko'prog'i o'zlarining eng yaqin insonlari qo'llarida qurbon bo'lishgan. Ulardan 30 mingga yaqini sevgilisi yoki birga yashaydigan erkagi tomonidan halok etilgan. Shuningdek 20 ming ayolni qarindoshlari o'ldirishgan. To'g'ri, erkaklar hanuz ayollardan ko'ra ko'proq o'ldiriladi. Ma'lumotlar ham shunga dalolat qiladi. Biroq oila a'zolari qo'l urgan jinoyatlarning 80% dan ortiq qismida asosan ayollar qurbonga aylanishi xavotirlarga sabab bo'lmoqda. Yaqin insonlar tomonidan sodir etilgan zo'ravonliklarda aynan ayollarning qurbonga aylanish holati davom etayotir deyiladi Birlashgan Millatlar tashkilotining hisobotida. Mana shu hozir siz o'qib bergan mana shu Birlashgan Millatlar tashkilotining hisobotini eshitgandan keyin men ham o'ylab qoldim. Nahotki oila uy ichi ayol uchun shu darajada xavfli bo'lib ketgan bir zamonda yashayapmiz deb. O'zbekistonda ham ko'p eshitaman eri urgan ayollarni, eri urib mayib qilganlarni. O'zim ko'zim bilan ko'rganlarim bor. Bizning qarindoshimizni qizini qornida homilasi bilan eri urib o'ldirib qo'ydi. Bunga bir hozir 7-8 yil bo'ldi, lekin mana shu voqea menga juda qattiq ta'sir qilgan va oilada shu darajada qiynab bir ayolni shu darajada azob beradigan oila u oila emas, u erkak emas, u bilan yashamaslik kerak. 19-20 endi kirgan qiz ayol shu turmush qurgandan keyin bir yilga yetmasdan eri urib o'ldirib qo'ydi. Shu qadar qattiq ketganki yurak uzilib ketgan joyida. Lekin bizda mana shunaqa narsa borki, eri juda ko'pchilik ayol kalta yeydi eridan, ammo buni kechirib ketaveradi. O'ylashariki, bu takrorlanmaydi, bolalar katta bo'lyapti, farzandlarim yonimga kirib qolsa o'z-o'zidan to'xtaydi deb, albatta shunaqa voqealar bo'ladi. Baribir mana shu oilada zo'ravonlik bo'lgan bironta oilani oxiri yaxshi bo'lgani kam. Buni tuzatishi yo'li juda mushkul, chunki juda ko'p yashiriladi bu narsa, juda ko'p bekitiladi oilada. Faqatgina shu juda bir noxush, xunuk voqealar bo'lgandagina ovozi bo'lib qoladi. Ungacha o'lmadimi bo'ldi, bu o'zbekka xos narsa bo'lib qolgan. Albatta, jinoyat kodeksida maxsus modda bor, beixtiyorlik oqibatida o'lim holatini kelib chiqishi degan joylari bor. Birontasini hali men maxsus o'ldirdi, atay qasddan o'ldirdi. Juda kam bunaqa voqealar. Buni isbotlash qiyin, jahli chiqqan deyiladi, ichib kelgan deyiladi, boshqa deyiladi. Bilasizmi, avvalambor oilaga qarashimiz o'zgarishi kerak. Oila degani bu albatta bitta tomi tagida allaqachon bir-birini yoqtirmaydigan, bir-biriga zarracha bir muhabbat yo'q odam, bir-birini oldida bir hech bir qadri yo'q odamlarni bir uyda yashashi bu oila emas. Uni 10 ta bolasi bo'lsa ham bu oila emas. Bizni oilaga qarash faqatgina bitta uyda yashash, ajrashib ketmasang bo'ldi, bu oila hisoblanadi. Men unday oilani oila deya olmayman. Bunga erishish uchun avval o'sha ayollar o'zining haq-huquqini tanish kerak. Juda qiyin hozirgi sharoitda oiladan chiqib ketish juda ko'pchilikni to'xtatadi moddiy tomoni. Mana shu erini kaltagini yeb, hatto qaynanasi urgan, qaynatasi urgan kelinlarni bilaman. Mana men o'zim katta bo'lgan mahallada yaqin degani eshitdim, qaynata qaynana kelinni juda qattiq urushgan. Ota-onasi keldi, bir kunda ajratib olib ketdi qizini. Eri urgani kamda qaynata qaynana urgan. Mana shunaqa shartli bir narsalarni ichida o'ralashib qolgan ayollar. Yashab bo'lmaydigan odamlar bilan yashaydi. Hech qachon odam bo'lmaydigan erkaklar bilan yashashga majbur bo'ladi ayol. Bu bizning dunyo qarashimizni o'zgartirishga ancha yil kerak.